Namunali haydovchi va piyodalar yo'l qoidalari talablarini buzmaslikka va jarimaga tortilmaslikka harakat qiladi. Ammo ayrim haydovchilar borki, bilib-bilmay qoida buzarlikni sodir etaveradi. Ajablanarlisi, ular bu xatti-harakatlarini ba'zida unutib ham qo'yishadi. Toshkent viloyatida yo'l transport hodisalarini oldini olish va sodir etilgan ma'muriy huquqbuzarlikka jazo muqarrarligi hamda chiqarilgan jarima qarori ijrosini ta'minlash maqsadida viloyat ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan nazorat reyd tadbirlari o'tkazilmoqda. Shu yo'nalishdagi navbatdagi reyd viloyatning Yangiyo'l shahrida o'tkazildi. Avtokon moslamasi belgilangan jarimani to'lamagan haydovchi boshqaruvidagi transport vositalarini aniqlab bera boshladi. Jarayonda esa ayrim haydovchilar o'z qarzdorliklarini bilishini, ba'zilari esa jarima qarori chiqarilganligidan bexabarligini ma'lum qilmoqda. Yo'l patrul xizmati inspektorlari ularga vaziyatni tushuntirib, jarima to'lash imkoniyati mavjudligini bildirishganda, ko'pchilik haydovchilar shu yerning o'zida qarzdorlikni to'lab ketayotganini ko'rish mumkin. Bu borada raqamlarga murojaat qilsak, birgina shu kunning o'zida Yangiyo'l shahrida qarzdorligi aniqlangan 112 ta holat qayd etilgan bo'lsa, qarzdorligini shu vaqtning o'zida bartaraf etgan 91 nafar haydovchi o'z yo'nalishida davom etdi. Aksincha, muddati o'tgan qarzdorligi bo'lgan yoki bundan bo'yin tovlagan, shuningdek, turli o'rinsiz sabablarni vaj qilgan 21 nafar haydovchining transport vositasi o'rnatilgan tartibda vaqtincha jarima maydoniga qo'yildi. Yangiyo'l shahar hududida avtokon moslamasi yordamida qarzdorligi 60 kun muddatdan o'tib ketgan haydovchilarni aniqlash reydi o'tkazildi. Reyd davomida aniqlangan haydovchilarni joyida to'lash imkoniyati borligi tushuntirildi va joyida to'lovni amalga oshirilgan haydovchilar qo'yib yuborildi. To'lovni amalga oshirishdan bosh tortgan haydovchilar avtotransport vositasi vaqtinchalik jarima maydoniga joylashtirildi. Hozirda reyd tadbirlari Toshkent viloyatining barcha shahar va tumanlarida o'tkazilmoqda. Shu sababli jarima to'lashni paysalga solib yurgan harakat ishtirokchilarga bu ishni ertaga qoldirmaslikni, aks holda zarur bo'lmagan muammo yuzaga kelishini eslatib o'tamiz. Muhimi esa yo'l harakati qoidalariga amal qiling.